Xo'sh, ana shu hamma quyimiz sotiladi. Ma'lumotlarni birma-bir aytib o'taman. Mana birinchi o'rindagi qashqa ona bacha qo'yimiz. Bachasi qo'chqor, o'zini ikkinchi tug'ishi 4 tish bo'lgan chorri qo'y. Uni oldidagi qora qo'chqor, qizil qo'chqor, keyin ana qashqa qo'chqor ana og'zini ochib turibdi. Ular uchalasi ham tish buzmagan, barra, boqilgan badalari semiz. Keyin ana bu Surxondaryoni ona bola qo'yi ham sotiladi. Barrasi Arashan qo'chqordan chiqqan, quloqlariga, sifatiga e'tibor berasizlar. Xudo xolasa kuzgacha borib barrasini o'zi urug'likka yaraydi ana. Qo'chqor qilaman, zot olaman deydiganlar bo'lsa, zotga ham yaraydi. Ana buni bachasi ham qo'chqor ana. 20 kunlik, onasi yirik, badani ham semiz. Bu Surxondaryo qo'yini jasadi o'rta qo'y. Yoshi ham o'rta, jasadi ham o'rta. Barrasi 1 oylik qo'chqor barra mana. Ch-ch-ch-ch. Mana barraga e'tibor beringlar. Simjun barrani zo'r bergan. Keyin ana qo'chqorlar mana. Badanlari ham baquvvat qo'chqorlarni. Ustiga kelsangiz ham ko'rasizlar. Qo'ylarimiz ham sifati zo'r. Narxlarga keladigan bo'lsak, qashqa ona bacha 7 million so'm kami bor. Surxondaryoni ona bola qo'yi 7,5 million so'm kami bor. Qo'chqorlarni 5 million so'mdan so'rayapmiz. Ularni ham kami bor, kelishadigan joyi bor. Adres Shofirkon tumani. Hamma ma'lumotni berdim deb o'ylayman. Qolganini ustiga kelishamiz. Savdosi bor. Aytilgan nimalardan savdosi bor. Qo'ylar juda zo'r. Mana qo'chqorlar ham semiz. Ana bu qizil Edilbay barramiz. Xohlagan zotga olaman desa ham bo'ladi. Suyishga ham bo'ladi, farqi yo'q. Ana bu qora qo'chqorimiz ham zo'r, cho'ziq. Sheriklariga qaragan yirik. Bu qora qo'chqorning jasadi 75 atrofi, 75 ga chiqib qoladi. Bularning jasadi 72 bilan 73 shu aralar. Baralar kichik emas. Ana bu Surxondaryo qo'yini jasadi 70 plus. O'rta jasad. Na kichik, na katta. Mana barramiz, qo'chqor barramiz. Mana ona bacha qo'chqorlar. Mana qashqa qo'yimiz bachasi ham qo'chqor. Mana bu ham qashqa qo'chqor. Hammasi sotiladi. Qashqani bachasi 20 kunlik, buni barrasi 1 oylik. Qariyb onasiday bo'ladigan, xudo xolasa, barrani o'zgarishi zo'r.